Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila sport news informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Qatar maydonlarida bo'layotgan Osiyo chempionati ayni qizg'in vaqtiga yetib keldi. Shu qatorda bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi mezbon bo'lmoq Qatar milliy terma jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Ushbu chempionatda milliy terma jamoamiz a'zolaridan juda ko'pchiligi tan jarohati olganligi sababli milliy terma jamoa o'yinlarda yordam bera olmadi. Ammo-lekin so'nggi kunlardagi xabarlarga ko'ra Otabek Shukurov hamda Ishmurodov shamollab qolganligi bois o'yinga tusha olmasligi haqidagi ma'lumotlar keng tarqalgan edi. Ammo-lekin quvonarli xabar, Osiyo Kubogi Otabek Shukurov va Umar Ishmurodovning ertangi o'yinga tayyor ekanligi ma'lum bo'ldi. Qatarda shamollab qolgan Otabek Shukurov va Umar Ishmurodov to'liq tuzalishdi va ertangi o'yinda maydonga tushishi mumkin. Bu haqda shifokor Abror Pirliyev xabar tarqatdi. Milliy terma jamoada faoliyat yuritayotgan hamkasbim bilan tibbiy vaziyat haqida fikr almashishni barobarda operatsiyasi muvaffaqiyatli o'tgan Igor Sergeyev hamda jamoasining xayrixohligi ila to'laqonli davo muolajalarini Doha'ning o'zida davom ettirayotgan Aljonovdan tashqari jamoaning barcha a'zolari sog'-salomat ekanligi va kutilayotgan muhim o'yinga tayyor ekanligi haqida eshitib xursand bo'ldim. Bu yog'iga murabbiylar tanlovi yigitlarining shijoati muxlislarning qo'llab-quvvatlovi va yaratganning madadiyla faqat olg'a. Deya yozadi Lokomotiv klubi shifokori Abror Pirliyev o'zining Telegram'dagi kanalida. Ushbu xabar O'zbekiston milliy terma jamoasi muxlislarini quvontirganligi rost. Rossiyaning CSKA jamoasi Abbosbek Fayzullayevga muxlislik qilayotganligi haqida ma'lumot berdi. Rossiya klubining bosh murabbiyi Osiyo chempionatidagi o'yinlari bilan ajralib turgan O'zbekiston milliy terma jamoasiga muxlislik qilayotganligi haqida xabar berdi. Unga jurnalistlar tomonidan Abbosbek Fayzullayevni kuzatyapsizmi degan fikrlarini bildirishganda u shunday javob qaytardi. Albatta, Fayzullayevni kuzatyapmiz. Shubhasiz, asosga O'zbekistonga muxlislik qilyapmiz. U yerda bizning o'yinchimiz to'p suryapti. Shuning uchun Osiyo Kubogidagidek faoliyatiga be'tibor emasmiz. Fayzullayev qanday o'ynayotganini barchamiz ko'ryapmiz va bundan xursand bo'lyapmiz. U barchani o'ziga qaratmoqda, butun mamlakatning olqishiga ham sazovor bo'lyapti. Abbosga yana shunday harakat qilishini, mahoratini ko'rsatib, yanada sifatli o'yinni Gollar urushini xohlab qolamiz. Keyingi uchrashuvlarda faqat g'alabalar tilaymiz deb fikrini bildirgan murabbiy. Yana bir xush xabar. Milliy terma jamoa a'zosi Otabek Shukurovning xizmatlariga Rossiya klublaridan takliflar bor. O'zbekiston milliy terma jamoasining 27 yoshli yarim himoyachisi Otabek Shukurov Rossiya Premier Ligasida o'ynashi mumkin. Sport Express nashrining ma'lumotlariga ko'ra, yarim himoyachining xizmatlari Rossiya chempionatining bir nechta klublariga taklif qilingan. Qayd etilishicha, potensial ish beruvchi klublar futbolchi bilan shartnoma imzolashdan manfaatdor emas. Otabek shu yilning yanvar oyidan erkin agent maqomida uning oxirgi ish joyi Turkiyaning Fatih Karagurmak klubi edi. Rossiya Premier Ligasi ayni damda qishki tanaffusda. Ular turnirni keyingi oy boshida davom ettirishadi. Shunday ekan, Otabek Shukurov faoliyatiga omad tilagan holatda bugun Qatar maydonlarida O'zbekiston milliy terma jamoasiga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmang.